Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Siz bilan Kamina Ahmedov Anvarbek. Bugun biz Samarqand tomon sayohatimizni uyushtirmoqdamiz. Hozir biz O'zbekiston Respublikasi Samarqand viloyatining Urgut tumaniga qarashli Omonqoton qishlog'idamiz. Qarshingizda ko'rib turganingizdek teshiktosh yodgorligi hisoblanadi. Bu albatta tabiiy jihatdan paydo bo'lgan, ya'ni shamol ta'sirida paydo bo'lgan umuman fan nomini aytadigan bo'lsak, dinozavrlar jangi yodgorligi hisoblanadi. Hop, yuqoriroq qismiga chiqamiz buni. Anchagacha yurish qiyinroq ekan. Ko'rib turibsizki, mana bu birinchi dinozavr bo'lsa, bunisi ikkinchi dinozavrga o'xshab turibdi. Bu anchagina go'zal. Bunday go'zallikni boshqa joydan topish anchagina qiyin hisoblanadi. Lekin alhamdulillah qoyil, lekin juda ham go'zal joylar. Orqa qismiga ham o'tib ko'ramiz. Demak, orqa qismlari. Yuqori qismiga chiqish menimcha qiyinroq, qanchagina sirpanch joylar. Yuqoriroqqa chiqsak, mana shu tomondan qulayroq ekan. Chiqing. Mana sizga haqiqiy go'zallik. Bundan ortiq go'zallikni bilmadim qayerda ko'rish mumkin. Atrofni ko'rsangiz, o'ng tomonimda Qoratepa suv ombori. Anchagina go'zal, chuqurligi bois ham anchagina ko'm ko'k rangda ko'rinyapti. Ko'rib turibsiz, bu yerda anchagina turistik markaz yaratilyapti. Turizm rivojlangan, sayyohlar soni ham anchagina ko'p hisoblanyapti. Xuddi mana shu yerda nemislarning Apache kinosi olingan, bu yerda Omonqo'tonlik yigitlar ham mazkur kinoga qatnashgan. Bu naqadar go'zalligidan, naqadar e'tiborga molikligidan dalolat beradi. Tabiat yodgorligi anchagina go'zal, ko'rib turibsiz. Osti anchagina xavfli ko'rinishidan, lekin bu necha yildan beri mana shu holatda turibdi. Qoyil, lekin. Qiyinchiliklar bilan yuqoridan tushishga to'g'ri keldi. Anchagina sirpanchiq. Agar oyog'ingiz sal toyib ketsa, hech gap emas. Aylansa chirpayib tushishingiz. Yana bitta tabiat yodgorligiga keldik mana. Bu ham anchagina go'zal. Sayyohlar anchagina ko'p tashrif buyuradi bu yerda ham. Chiqishga anchagina qiyinroq. Chunki tuproq qatlami yemirilgan, shuning uchun ham chiqish qiyinroq. U ana ko'rib turibsiz. Yozilmagan, yozilgan o'zi qolmagan bu yerda. mbkstudio.uz shu yerda ham bor. Lekin anchagina go'zal. Atrofi oho. Mana misol g'or kabi, mana shu toshning o'zi. Qoyil. Xuddi bir buni avvallar ko'rmagan yoki biror joyga eshitgan inson buni yo'q deb tasavvur qiladi. Lekin mana shu tomonga kelsak, anchagina uni borligiga yana bir marta amin bo'lishimiz mumkin.